Xalqaro hunarmandchilik festivalidagi Qo'qon shahri ekspozitsiyasi barpo etila boshladi. Qadimgi tariximiz, milliy urf-odatlarimiz va an'analarimizni aks etgan 2 qavatli ekspozitsiya mohir hunarmandlar tomonidan barpo etilmoqda. Ko'p narsalar inobatga olingan. Birinchidan o'zimizni milliy arkalar bilan bog'liq, keyin xudo xolasa bu yerda haligi naqshlar bo'ladi. Naqshlar bo'lgandan keyin o'zimizni an'anaviy bir haligi usulda ko'rinib, hammasi joy-joyiga tushib qoladi.